Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Farg'ona davlat universiteti falsafa kafedrasi katta o'qituvchisi Ulug'bek Akramjon Bahromovich bo'laman. Bugungi darsimiz mavzusi bilish nazariyasi. Bu falsafaning asosiy mavzulardan biri bo'lib, bilish nazariyasi nuqtai nazardan bir qancha rejalarda ishlab chiqamiz. Ya'ni birinchi reja bilish nazariyasining predmeti va o'ziga xos xususiyatlari, kinesiologiyaning mazmun va mohiyati. İkincisi, bilimning asosiy turlari va shakllari. Uchinchisi, bilishning asosiy turlari va shakllari. Bilishda subyekt va obyektning o'zaro aloqasi, hissiy, empirik, mantiqiy va intuitiv bilish darajalari, ularning o'ziga xos xosligi va aloqadorligi. To'rtinchisi, bilishda haqiqat va amaliyot uyg'unligi. Haqiqatning asosiy shakllari va konsepsiyalari. Demek ki mavzumuzga oid bir qancha adabiyotlar ishlab chiqqanmiz. Ya'ni bu yerda adabiyotlar, ya'ni ro'yxat keltirilgan. Xo'p, mavzuga oid demak tayanch tushunchalar iboralar berilgan. Bu yerda dunyoni anglash, inikos, psixika, til, o'z-o'zini anglash, ijtimoiy ong, individual ong, odatiy va nazariy ong, ijtimoiy psixologiya va ijtimoiy mafkura, milliy mafkura, axborot dunyosining globallashuvi, bilish, kinesiologiya, bilim, kundalik, ya'ni empirik bilim, nazariy bilim, bilish obyekti, bilish subyekti, hissiy bilish, mantiqiy bilish, ilmiy bilish metodlari, nazariya, haqiqat, nisbiy haqiqat, mutlaq haqiqatlarga so'zlar keltirib o'tilgan. Xo'p, bilish nazariyasining asosiy ta'limotlari, ya'ni dan biri bu kinesiologiya bo'ladi. Ya'ni falsafanida masalan borliq haqidagi ta'limot bu ontologiya bo'lsa, qadriyatlar haqidagi ta'limot aksiologiya deb yuritilsa, bilish haqidagi ta'limot bu kinesiologiya deb yuritiladi. Ya'ni kinesiologiyaning asosiy mohiyat va mazmuni shundan iboratki, kinesiologiya sof, ya'ni falsafiy kategoriya. Uning nomi yunonchadan, ya'ni gnos bilim, ilm va logos ta'limot fan so'zlaridan kelib chiqqan. Ya'ni so'zma-so'z ma'nosi bilish haqidagi ta'limot, ya'ni fan nuqtai nazardan va qolaversa ong haqidagi ta'limot ham deb yuritiladi. Falsafiy adabiyotlarda shuni shu jumladan falsafiy qomuslar va lug'atlarda kinesiologiya atamasi bilish nazariyasi deb tarjima qilingan. Bilish nazariyasi bo'yicha bir qancha demak oqimlar, yo'nalishlar mavjud. Bulardan biri bu ratsionalizm, ya'ni ratsionalistlar. Insonda demak tug'ma demak g'oyalar, adolat, insoniylik, uyg'unlik g'oyalari va tajribadan olinishi mumkin bo'lmagan boshqa g'oyalar mavjudligidan kelib chiqadi. Ya'ni bu ratsionalistlarning demak g'oyalari. Empiristlar, ya'ni bu empirizm bularning asosiy vakillari masalan Frans Bacon, John Locke, masalan Thomas Hobbes, David Hume, Feuerbachlarning demak fikricha, aksincha inson insoniyat shaxsiy yoki ijtimoiy tajribaga ega bo'lgunga qadar biron bir g'oya mavjud bo'lishini inkor etadilar. Xo'p, dunyoni bilish mumkinmi? Bilishning chegaralari bormi? Falsafada bu savollarga javob beruvchi 3 asosiy yo'nalishni farqlash mumkin. Birinchisi bu optimizm, ikkinchisi agnostisizm, uchinchisi skeptisizm. Bulardan olish mumkin mana optimistlar. Optimistlar bu dunyoni bilish mumkinligini ta'kidlaydigan, demak
yo'nalishlarni o'qim, ya'ni tarafdorlar demak, optimist. Men buning nimaligini bilmayman, biroq bilishga umid qilaman deyuvchilar. Ya'ni optimistlar umumolganda barcha demak narsa hodisalarni, jarayonlarni ijobiy demak tomonlariga yo'naltiruvchi optimist hisoblanadi. Agnostiklar, bu agnostiklar aksincha dunyoni bilishni rad etadilar. Bulardan yirik vakillardan bu Immanuel Kant. Immanuel Kant bu nemis faylasufi 1724-1809 yillarda yashab o'tgan Kelsberg universiteti professori bo'lgan. Buni demak mashhur o'sha ta'limoti narsa o'zida yoki narsa biz uchun. Bu narsa o'zida degani masalan voqelikdagi barcha narsa hodisalarining demak o'zaro ichki zaruriy takrorlanadigan demak qonunlardan kelib chiqib, ya'ni tabiatni oladigan bo'lsak, tabiatdagi ya'ni ichki o'zgarishlarni inson demak insonga ya'ni subyektga bog'liq emas deb yuritadi. Chunki bu yerdagi masalan tabiat o'zaro o'zgarishlar jarayonida obyektiv holatda bu o'zgarish ya'ni inkostdan ta'sir jarayoni shakllanadi. Narsa biz uchun deganda narsa biz uchun demak o'sha bog'liqdagi masalan agar bir daraxtni oladigan bo'lsak, bu daraxtning demak masalan meva, agar olma yoki nok daraxtini oladigan bo'lsak, olma qanaqa bir doirasimon shaklda, uni rangi, tusi, tomonlarini demak biz bila olishimiz mumkinligini ko'rsatadi. Immanuel Kant bu ko'proq o'sha agnostisizmga moyillik tomonlari juda ham yuqori. Agnostik esa men buning demak nimaligini bilmayman va hech qachon bila olmayman deb ta'kidlaydi. Ya'ni agnostiklar butun demak bog'liqdagi bo'layotgan yana obyektiv jarayonlarni ular nima qila olmaydi, hech qachon bila olmayman deb ta'kidlaydigan demak yo'nalishlar. Xo'p, skeptiklar. Skeptiklar bu dunyoni bilish mumkinligini inkor etmaydilar, biroq bilimning haqiqiyligiga, bilimning haqiqiyligiga shubha bildiradilar. Aslida bilim bu nisbiylikdan kelib chiqadi. Inson demak tomonidan yaratilgan barcha bir bilan nisbiylik nazariyasiga bog'liqligini ko'rish mumkin. Demak, ko'r-ko'rona fanatizm kabi dunyoqarashi tor odamlarda ko'p uchraydi. Masalan, Larosh-Fikoni demak ta'bir bilan aytganda, kaltabin odamlar odatda o'z dunyoqarashi doirasidan chetga chiqadigan hamma narsani qoralaydi, biroq oqilona darajadagi skeptizm menimcha foydali va hatto zarur deb hisoblash mumkin. Bilim demak inson ongi yordamida oladigan demak dunyo haqidagi ma'lumotlarning eng oliy darajasi ko'rinishidir. Demak bu yerda bilim demak ongni demak shakllangan holatda yuzaga keladi. Bu yerda ong nima degan savolga shuni ta'rif berilgan, demak inson azal-azaldan o'zgagina xos bo'lgan ongning nima ekanligini to'g'risida o'ylab, xo'p, bahslashib keladi. Bu bahslashning bir jihati ong tabiat mahsulimi yoki inson ongini ilohiy yaratilganmi degan masaladan iborat. Ikkinchi jihati esa inson dunyoni doimo bir xil anglaganmi, ya'ni asrlar davomida inson ongi takomillashib kelganmi yoki hamon o'shami degan muammo bilan bog'liq. Ya'ni ong bu o'sha vulgar materializm bor. Materializm bu bir yo'nalish bo'lsa, aynan bu vulgar materializmda ya'ni ongni deydi shunday tabiatdan, ya'ni tabiatning ya'ni evolyutsion yo'llari bilan takomillashib kelgan deydi. Masalan, bitta sifatga o'xshatadi, ya'ni insonning demak jigari o'zidan safro ishlab chiqarish jarayonida insonning ongi ham tabiatni o'sha asrlar yillar davomida takomillashib rivojlanib kelgan degan ma'lumotlarni berib o'tadi. Ongning nima diniy tushuntirish, uni ilohiy hodisa, xudo edini yaratgan mo'jiza sifatida talqin qilishga asoslanadi. Ong moddiylikning demak miyada aks etishi deb tushunishda demak uning mohiyati inson tanasi faoliyati bilan bog'lab talqin etiladi. Ongning tuzilishi, ong o'zaro aloqada bo'lgan turli masalan unsur elementlardan tashkil topgan murakkab ma'naviy tuzilishga ega. Masalan, agar inson demak odam bolasi agar ongli ravishda tug'ilgan bo'lsa, lekin inson yoki jamiyat hayotidan uzilgan bo'lsa, albatta ularda masalan sifat insonning sifati yo'qoladi, chunki
bir Hint şahı yani Akbar şah bir tecrübesini o'tkazadi. Tecrübesini orada türlü xil milletlerden chaqaloqlarni alıp soku enegelerde kolege topşiradi. Neticede türlü xil milletlerden bo'lgan chaqaloqlar o'sha ma'lum bir yoshga yetganda ular tilsiz, zuvonsiz voyaga yetadi. Lekin buni ayrim falsafalar qoraladi çünkü inson hech qachon insonidan ham bir eksperimentda biror narsa tashxis qilish umuman mumkin emas deb qoralanadi. Yoki bo'lmasam yana bir o'sha Hind bir professor Singh Amola va Kamola demak egizaklarni o'sha bo'rilar to'dasi galasidan topib oladi. Ular albatta ularning nima muhitda insoniy yoki jamiyat, ya'ni inson jamiyatidan uzilganligi tufayli ular uzoq umr ko'rmaganligini ko'rish mumkin. Bu yerda yana ong va til berilyapti. Demak, albatta demak ongda bo'ladigan o'sha jarayonlarni demak inson demak tushuncha, hukm, xulosalar orqali tilda demak namoyon bo'ladi. Til ongning demak insongagina xosligini isbotlovchi omillardan biridir. Til bu eng avvalo muayyan belgilar tizimi demakdir. O'z-o'zini anglash uning shakllari. Demak, inson obyektiv voqelikni aks ettirish bilan bir qatorda o'z haqida fikr yuritish, ruhida kechayotgan jarayonlarni tahlil qilish, xatti-harakatlarini nazariy tahlil qilishdek qobiliyatga ham ega. Ong va axborot. Demak, ong axborot keyingi yillarda informatsion demak portlash tushunchasi ham tez-tez demak ishlatilmoqda. Gimnastikasining eng muhim yutuqlaridan biri bu bo'lgan kompyuterlarning yaratilganligidir. Ularning demak yaratilishi bir tomondan inson ongi tafakkuri kuch-qudratining ikkinchi tomonidan esa ana shu kuchga demak tushadigan yukning demak yengillashganligiga xizmat qiladigan vositani yaratish yo'lidagi urinishlarining natijasi bo'ldi. Xo'p, ijtimoiy ong. Demak, ijtimoiy ong qanday ong? Demak, bu tabiiy va ijtimoiy voqelikning inikosi. Inikos bu ta'sir etish degani, ya'ni ta'sir etish ongdagi, ya'ni voqelikdagi jarayonlarga, narsa hodisalarga insonni demak ongi orqali ta'sir etish. Lekin har bitta shu inikos yoki ong demak, bu ong bo'la olmaydi, chunki inikos bu eng oliy shakli ong bo'la oladi. Xo'p, individual ong muayyan guruh, elat, millatga mansub demak bo'lgan ayrim kishining ongi bo'lib, jamiyatdagi voqelik va real borliqning alohida olingan shaxsning ongida aks etishidir. Odatiy ong esa hayotiy tajriba asosida o'ziga kelgan oddiy xulosalar, qarashlar majmuidan iborat bo'lib, kishilarning kundalik hayotidagi voqealarni aks ettiradi va rivojlanadi. Nazariy ong esa deganda bu nazariyatchilar, olimlar ishlab chiqqan demak nazariy qarashlar va ilmiy bilimlar tizimini tushuniladi. Ilmiy bilimlar tizimini tushuniladi. Xo'p, bu yerda bilim degan bilim nima degan demak savolga bilim kishilarning demak tabiat, jamiyat, hodisalar haqida hosil qilgan voqelik ma'lumotlar va ilmning demak inson tafakkuriga aks etishi, ya'ni inikos etishi. Bilim bizga demak aniq ravshan ko'rinib turadigan narsalarni kashf etish imkonini bersa, e'tiqod, ishonch insonga hozircha ko'rinmaydigan sirli narsalarni aniqlashga yordam beradi. Xo'p, bilim shakllari, demak inson o'zini qurshagan olamni anglab yetadi, uni har xil usullar yordamida o'zlashtiradi. Masalan, kundalik amaliy bilim, o'yin vositasidagi bilim, mifologik bilim, badiiy bilim, diniy bilim, falsafiy bilim, ilmiy bilim, shaxsiy bilim. Aynan shular orqali, demak, o'zida demak o'zlashtirish holati yuzaga keladi. Bilish nima? Bilish inson qo'lga demak kiritadigan axborotning eng oliy darajasi bo'ladi. Bilish inson istil va ijodiy faoliyatining ijtimoiy jarayoni bo'lib, unda tashqi dunyoning ideal obrazlari yuzaga keladi va bilish maqsadli bo'lgan bilim shakllaridan iborat bo'ladi. Bilish predmeti bu izlanayotgan fikrning diqqat markazida o'rin olgan muayyan jihatlardan iborat. Bilish obyekt deganda borliqning o'rganilayotgan, demak, amalda mavjud bo'laklari tushuniladi. Bilish ko'rinishlari. Demak, bilish ko'rinishlari shundan iborat. Bilish bu hissiy bilish. Deyilganda odatda insonning his qilish, sezgi a'zolari orqali predmet va hodisalarni ularning demak tashqi tomonlarini, tashqi belgi va xususiyatlarini bevosita idrok
idrok qilishdan, demak, idrok qilish tushuniladi. Mantiqli bilish esa insonning predmet va hodisalarni tafakkur orqali umumlashtirib, mavhumlashtirib va konkretlashtirib, ularni fikrda bilishdir. Intuitiv bilish esa odatda kishi biror narsa yoki hodisa haqida muayyan tasavvurlar va bilimlarga ega bo'lgan uning fikri ma'lum bir muammo yoki masalani yechishga demak yo'naltirilgan shu asosda o'z fikrini rivojlantirayotgan bir paytda ro'y beradi. G'oyibona bilish bu inson bilishining shunday turiki, bunda kishi uzoq masofadan turib sodir bo'lgan yoki sodir bo'ladigan hodisa va voqealarni bilishi, his qilishi bu hodisa va voqealarning qanday sodir bo'lishi unga ayon bo'ladi. Aynan to'g'ri holatdagi, ya'ni hissiy bilish, mantiqiy bilish, intuitiv bilish, g'oyibona bilish aslida bilishning demak darajalariga kiradi. Bilishning darajalari 3 ta bo'ladi. Quyi, yuqori, oliy darajalari bo'ladi. Aynan hissiy bilish bu o'sha bilishning quyi darajasiga kiradi. Mantiqiy bilish, intuitiv bilish, g'oyibona bilish bu bilishning eng yuqori, oliy darajasiga kiradi. Bilishning demak yuqori darajasi bu barcha kechirasizlar bu faqat insoniyat olamiga tegishli. Quyi darajasi esa bu barcha tirik jonzotlarga tegishli. Hissiy bilish bosqichi, his qilish, sezgi, idrok va tasavvur kabi shakllarga demak shakllarda sodir bo'ladi. His qilish ya'ni inson bilishining shunday bir shakliki, unda kishi o'z-o'ziga atrofidagi narsa hodisalarga kishi yoki kishilarga bo'lgan munosabatda o'zining muayyan holati holatga kirish muayyan holda bo'lishidir. Sezgi esa hissiy bilishning demak dastlabki shakllaridan bo'lib, u insonning borliqni bilishning ma'lum bir shakllaridir. Xo'p, ko'rish, tan bilish, hid bilish, teri sezgi va eshitish sezgi va a'zolaridir. Qolganlari ichki sezgi a'zolari hisoblanadi. Idrok, his qilish va sezgidan farqli o'laroq borliqdagi predmet va hodisalarni yaxlit holda bir butun demak ko'rinishda ularning hamma asosiy tashqi belgi va xususiyatlarini umumlashtirgan holda inikos ya'ni ta'sir etish ya'ni etiruvchi hissiy bilishning nisbatan yuqori bir shakli hisoblanadi. Tasavvur esa demak ilgari idrok etilgan ammo ya'ni va ayni vaqtda bevosita idrok etilmayotgan predmet va hodisalarning inson miyasidagi qayta ishlanib tiklangan hissiy demak obrazdir. Tasavvurning o'ziga xos xususiyatlari shundaki, u borliqdagi predmet va hodisalar bilan ayni vaqtda bevosita bog'lanishda bo'lmagan holda ularning ilgari paydo bo'lgan ya'ni obrazlar asosida qayta tiklanishdir. Bu demak hissiy bilishning o'sha turlari, ya'ni his qilish, sezish, idrok etish, ya'ni tasavvur. Aqliy bilish. Aqliy bilish bu predmet va vositalarning mohiyatini bilishdir. Insonning borliqni aqliy bilish bu uning tafakkuri, ya'ni orqali borliqdagi predmet va hodisalarning fikr shakllari bilishidir. Demak, aqliy bilish orqali bu yerda tushuncha hukm xulosa paydo bo'ladi. Demak, tushuncha hukm xulosa bu tafakkurning shakllaridan. Tafakkurda 3 ta shakl bor. 3 ta shakllardan bular o'sha tushuncha hukm xulosa chiqarishdan iborat. Demak, tushuncha predmet va hodisalar ularning muhim va zaruriy belgi va xususiyatlari demak umumlashtirilgan, mavhumlashtirilgan va ayni chog'da demak aniqlashtirilgan fikriy obrazdir. Hukm esa aqliy bilishning demak shunday fikriy shakliki, unda borliqdagi muayyan predmet va hodisalar ular o'rtasidagi bog'lanish va aloqadorliklar haqida tasdiq yoki inkor fikr ifodalanadi. Xulosa chiqarish esa aynan shu xulosa chiqarish tushuncha hukmlar orqali demak tafakkurning uchinchi shakli bo'lgan xulosa chiqariladi. Xulosa chiqarish bu aqliy bilishning shunday shakliki, unda bir yoki bir necha hukmlar asosida yangi hukm, yangi fikr hosil bo'ladi. Xulosa chiqarish inson aqliy bilish bosqichining yuqori shakllarida ko'rish mumkin. Demak, subyekt bu va obyekt bu nima? Demak, subyekt bu bilish faolligining manbai. Ya'ni subyekt deganda odatda individ tushuniladi, biroq bu uncha demak to'g'ri emas. Subyekt bu albatta avvalo bilish qobiliyatiga ega bo'lgan individ.
subyekt bu mikro guruh ya ki ijtimoiy guruh sınıf cemiyet ham dört beriladi. Obyekt bu ise bu subyektning demak bilish faoliyati faoliyatiga qaratilgan narsa yoki hodisa. Masalan, asbob bu yerda ham o'rnatilayotgan demak va ta'minlanayotganligidan demak dalolat beryapti. Boshqa individ ham aynan shu individ bilan bog'liq narsa hodisalar ham obyekt bo'lishi mumkin ekan. Haqiqat bu. Haqiqat demak inson bilimlarida borliqning to'g'ri inkos etishi. Predmet va hodisalar demak asli qanday bo'lsa, ularni inson o'zi miyasida xuddi shunday demak inkos ettirgan bilimlardan iborat. Demak borliqdagi predmet va hodisalar yoki ularning belgi va xususiyatlarida o'zi emas, balki ular haqidagi inson bilimlarining o'sha masalan predmet va hodisalarning asliga ularning belgi va xususiyatlariga demak mos kelishidir. Albatta bilish nazariyasida ikkita shakl mavjud. Aynan bulardan biri bu kundalik ya'ni empirik bilish deb yuritiladi. Ikkinchisi bu ilmiy ya'ni nazariy bilish deb yuritiladi. Masalan o'sha kundalik ya'ni empirik bilish bu o'sha sezgi, idrok, tasavvurlar umuman olganda demak kishi faoliyatida, kundalik hayotida uchraydigan o'sha voqelikdagi barcha o'sha narsa hodisalarni o'z ichida ma'lum bir darajada shakl shamolini o'z ichiga qamrab oluvchi demak jarayon. Bu hozirgi zamon tasavvurlar bilan o'sha ta'birlar aytganda demak fanda bu maxsus soha deb yuritiladi. Bu etnometodologiya deb yuritiladi. Ikkinchisi esa bu ratsional ya'ni aqliy ya'ni ilmiy bilish bu fanda bu kinesiologiya deb yuritiladi. Bilish biz falsafadagi demak asosiy demak mavzulardan deb aytdik. Haqiqatdan ham bilish bo'yicha turli xil masalan yondashuvlar, masalan ta'limotlar, masalan yoki bo'lmasa qarashlar mavjud. Aynan shulardan misol biz yuqorida aytib o'tdik. Bilik masalan aqliy bilish. Aqliy bilish predmet va hodisalarning mohiyatini demak anglagan holatda insonning bilimi borliqni borliq masalan borliqdagi o'sha narsa hodisalar demak obyektiv va subyektiv jarayonlarda gavdalanadi. Misol uchun obyektiv ya'ni tor ma'noda onga bog'liq bo'lmagan holatlarda deb e'tirof etiladi. Ikkinchisi bu keng ma'noda bu barcha narsalar subyektiv ya'ni jarayondir deydilar. Ya'ni buni qanday tushunish mumkin? Buni masalan o'sha inson bilim yoki bilish orqali ya'ni kundalik yoki hissiy yoki aqliy bilish jarayonida demak o'sha obyektiv olamda biz o'sha inson qo'li bilan yaratilmagan olam tushuniladi deb e'tirof etiladi. Ikkinchisi bu subyektiv ya'ni olam bu subyektiv olam inson tomonidan yaratilgan bu barcha narsalar. Demak ko'rinib turibdiki borliqdagi barcha o'sha narsa hodisalarining demak takrorlanuvchi holatlari yoki o'sha voqelikdagi narsa hodisalarining ichki zaruriy takrorlanuvchi narsa hodisalarining demak ichki demak o'zaro o'zgarish holati yuzaga kelishi bu obyektiv tarzda demak shakllanadi. O'sha Immanuel Kantni demak o'sha narsa o'zida degan iborasiga bu juda ham nima to'g'ri keladi chunki insonga bog'liq bo'lmagan olam bu demak birlamchi olam. Lekin o'sha birlamchi demak olam ikkilamchi olam degan tushunchalar bu mavzuda shakllangan. Shu to'g'risida ma'lumotlar juda ko'p keltirilgan. Aynan shu birlamchi ikkilamchi olam yoki birlamchi tabiat yoki ikkilamchi tabiat yoki insonning demak ongi birlamchi yoki tabiat ikkilamchimi degan savollarga masalan o'sha sovet mafkurasi davrida masalan Marx Engelslarda demak qarashlarida albatta bu insonning ongi ikkilamchi deb yuritilgan. Aslida esa mana bugungi kunda o'sha mustaqil yangi bir falsafiy dunyoqarashni yangi nazariyadan kelib chiqqan holatda aytish mumkinki insonning demak ongi demak ikkilamchi emas aslida bu birlamchi degan ibora g'oya demak keltirib o'tiladi. Demak ko'rinib turibdiki aynan shu borliqdagi o'sha barcha narsa hodisalarining demak obyektiv va subyektiv tomonlari albatta insonning o'sha kundalik hayotda demak bilish orqali demak shakllanadi. Bu bilim yoki insonning ma'lum bir sezgi yoki idrok yoki tasavvur orqali yoki tafakkur orqali albatta o'sha obyektiv va subyektiv tomonlarini har tomonlama nima o'rganib bilish xususiyatiga ega bo'ladi.
Xo'p, mavzu juda ham keng. Bu mavzu bo'yicha masalan, juda ko'plab ma'lumotlarni yetkazish mumkin albatta tinglovchilarga. Bu mavzuimiz albatta keyingi dars mashg'ulotlarida yana ham keng tarzda yoritib berishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.